erta tongda kun yorishmasdan kimdir judayam qattiq darvozamizni taqillatib baqirib chaqirdi. Shu payt cho'chib turib shosha-pisha darvoza tomon yugurdim. Darvozani ochib qarasam, qo'shni mahalladagi bir akamiz: "Ukam, uzr, erta tongda bezovta qildim." Shahardan tushayotgandim, akalarimiz to'xtatib: "Sizga yaqinroq ekan ukam, shu bir onaxonimiz Elyorbegini qidirib kelibdi. Iltimos, sog' bo'ladi, olib boring." "Onaxonimiz qani? Ana mashinada o'tiribdi. Yonlariga borib keling, onaxon, tushkibsiz." Onaxonimiz gapirdi: "Uzr bolam, 5 minut vaqtingizni olaman. Sizni xizmatga chiqib ketib qolmasin deb ertaroq bezovta qilib qo'ydim." "Hechqisi yo'q, onaxon, qani uyga kiraylik. Mana onaxonimiz kirguncha shoshib 2 qadam bossam, onaxonimiz biroz turtilib qoqildi." "Onaxon, tinchlikmi?" Qo'llaridan tutdi. Onaxonimiz: "Ha bolam, biroz ko'zim xiralashgan, sizni ham arang ko'ryapman." Qo'llaridan tutib uyga olib kirdim. "Onaxon, bizga xizmat, to'y boshladilaringmi?" "Yo'q bolam, men sizga bafircha gapiradigan bo'lsam, tog'ingiz rahmatli bo'lib ketgan. 3 ta farzandim bor, 2 qiz, 1 o'g'il. Qizlarim oilalik, turmushga uzatganmiz. Lekin o'g'lim 7 yil bo'ldi Rossiyaga safarga ketib, hali qaytmadi. 6 yil deganda qudalarim 2 nabiramni, kelinimni olib, mani yolg'iz tashlab ketishdi. Katta qizimni, 12 yoshli qizlarini menga sherik qilib berishgan. Qo'shnilarimga rahmat. Ovqat ozig'imdan xabar olib turishadi. 60 yoshga kirib qalam ushlamagan odam, sizga oq qog'ozga she'rlarimni, dardimni tushirib keldim. Men sizni birga umid eshitamanda, endi onaxonimiz radio deyolmasdan birga umid deb tushuntiryapti. Agar shu dardimni qo'shqisiz o'g'lim eshitsa, zora manga: "Unajon, men hayotman" deb telefon qilib qo'ysa, bundan baxtliroq bo'lmasa kerak. Armonim qolmasdi. "Manga ishlasangiz kerak emas." "Bali bolam ekanda." "Ko'zlarim xira bo'lyapti. Bolam qaytib kelsa ko'ram yo'qolamanmikanda, biroz xafamanda." Biroz ko'zlari namlandida birgalashib bir dardlarimizni ko'z yosh bilan yuvib oldik. Onamni chaqirdim, biroz ko'nglini oldik. "Men va'da berdimki, onaxon, tez kunlarda siz yozgan she'rni qo'shib qilib aytamiz. Hozirga aytiladigan qo'shig'im: onamizni dardi, musofirda yurganlarni eslab yaqinlari nomidan shu qo'shiqni havola qilamiz. Zora yaqinlari biroz bo'lsa-da oilasini eslab xabar olib qo'ysa." Musofirni yurtida uzoq qolib ketding-ku, uyda kutgan onangni eslamay ham qo'yding-ku. Musofirni yurtida uzoq
qolib ketding-ku. Uyda kutgan onangni eslamay ham qo'yding-ku. Qayt yonimga, qayt bolam, qayt bolam. Darding bo'lsa ayt bolam. Jonim berib joningga, dardingga bo'lay ham. Qayt yonimga, qayt bolam. Darding bo'lsa qayt bolam. Jonim berib joningga, dardingga bo'lay. Hech to'ymayman jon bolam, xonangdagi suratga. Onang sho'rlik ko'zkar, har tong sahar yo'lingga. Kel bag'rimga jon bolam, ko'zlarimning nuri bo'l. Dardlarim oydan so'rab, ko'zlarim bo'ldi xira. Kel kela qol jon bolam, jon bolam. Darding bo'lsa ayt bolam. Jonim berib joningga, dardingga bo'lay malham. Bizni bog'lab qo'ymagan, her odamga to'ymagan. Kunim oxirlab qoldi, didorimga qo'y bolam. Bizni bog'lab qo'ymagan, her odamga qo'ymagan. Kunim oxirlab qoldi, didorimga to'y bolam. Kel kela qol jon bolam, ko'zlarimning nuri bo'l. Dardlarim oydan so'rab, ko'zlarim bo'ldi xira. Qayt yonimga, qayt bolam. Darding bo'lsa ayt bolam. Jonim beray qo'lingga, armon qolmasdan bolam. Musofirning yurtida uzoq qolib ketding-ku.